Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz va aziz yurtdoshlarimiz. Bizda Toshkentdan Moskva, Vladimir, Sankt Peterburg yo'nalishlari bo'yicha qonuniy avtobus reyslarimiz yo'lga qo'yilgan. Reyslarimiz haftasiga 2 kun, har seshanba va juma kunlari Toshkent avtovokzalidan jo'nab ketadi soat 18:00 da. Bizda manzil Toshkent avtovokzali, ikkinchi etaj. Tulpar va Konor tomonidan yo'lga qo'yilgan avtobuslarimizda siz uchun barcha qulay shart sharoitlar yaratilgan. Masalan, ikkita mavsumgi mos konditsionerlarimiz, qulay o'rindiqlarimiz, telefonlaringiz uchun quvvatlagichlarimiz, kulerlarimiz va monitorlarimiz mavjud. Hamda shuni aytib o'tish kerakki, siz o'zingiz bilan 50 kilogrammdan 60 kilogrammgacha bo'lgan yuklarni bemalol olib kelish imkoniyatiga egasiz. Bizda ijtimoiy tarmoqlarimizdan Telegram, Instagram, YouTube, Facebook kabilar faoliyat yuritib turibdi. Bemalol savollaringiz va murojaatlaringizni yo'llashingiz mumkin. Biz albatta ularni ko'rib chiqamiz va sizga javob qaytaramiz. Shoshiling, bizda biletlar soni cheklangan. Tanlovda adashmang, azizlar, tezroq o'z biletlaringizni xarid qiling.